hammamiz yüzümüz ichib ketgan ertalabdan. Derdim o'sha ertalabdan sabit Bishkekda Barcelona akademiyasi ochiladi. Original akademiyasi prosto bizga o'xshab ham. Ronaldo nomini qo'yib qo'yishmagan. Barcelona o'yinchilari kelishibdi, ya'ni Ronaldinho, Rivaldo, Puyol shunga o'xshagan legenda deyiladi. O'sha mashhur futbolistlar kelyapti. O'shalarni borib syomka qilib, vlogimizda ham mana hozir ko'rsatamiz orqa kadrlarni, odamlar bilan uchrashib, ularni ko'rib o'tganlarimizni. Keyin ajinni yana reelslar yoki vipus qo'yib qo'yamiz. Так что полный qanaqa bo'lishini ko'rgilar kelsa, bizani shu sayohatimizga oxirigacha ko'ringlar. Да. Алло. Да-да. Ну как там с деньгами? А? Как с деньгами-то там? Чё с деньгами? Аэропорт уже коптанц. Средний. Замик хоттера. О, Барса, Барса, Барса. Здравствуйте. О, здравствуйте. Как вы? Здравствуйте, как вы? Да ничего. От Александра? Да. Она бзана именок больше. Еще раз покажите на камеру, брат. Это уже. Да. Киборг убийца. Да. Паспорта показывать? Как? Тимирлан. Приятно познакомиться. Давайте сфотаемся. А? Сфотаемся, я отправлю шефу. Это фасетесия. Александр тоже шеф. Что такое атмосфера? Чуть ташкентская. Бота. Я не местный, не местный. Майнкрафт больше не работает. Я не местный. Аэропорт на Ома. Манас дилер, ка? Люди какие? Вы здесь первый раз. Йолы. Увидеть. Увидим. А что означает Манас? Манас это кто? Это кто или что? Вой, Ховальц! Герой? Да. Национальный герой. Да, национальный герой. Кто? Полководец? Ну, можно так и сказать. Ну, наверное, он не сравнится с Амиром Тимуром. Да? Нет, он... Ё-моё, Камри 3-5. Камри 3-5. Любви достойна только мать и Камри 3-5. Блогер самый знаменитый. Сигма. Сигма, как его звали? Арген. Арген, бля. Кстати, Арген, он же здесь. Он играет сегодня? Не знаю. Бля, если он приедет в Орган сразу, Сигма Мэл Хоршкера. Ладно. Ярым соат борш керек Анатага. Шахаргача, ўшан учун сал бу ёрда тиксроқ ҳамма жойи. Кўп жойлари ўзимизга ўхшаб кетади. Бугун ҳаво ҳам сал буони тоғ ҳам, тоғми шу? Тўлигини. Бу ерда радар бор экан. Иноваркалар кўп. GMU Chevrolet кам бир-бир чиқиб қолса. Gayi to'xtatdi. Butuning mabtubi. Gayi to'xtatdi. Mana mana bola aktivist hozir o videoga olib supros qoradi. La ti krisa. Nech pul turadi bo'lsa shu kamera. Ja yomon emas yurishlari yumshoq. 10 ming dollarmi shu turarga. Mashinalar juda arzon. Qizuv lekin gayi olasizlar gaplashib qo'yamiz dedi. Yo'q, brat, brat tushmayin dedi. Kameram bitta ko'rsatardim. Duxini berardi. Ko'p gapirib yubordim hozir. Otelga keldik. Otel 16-chi etajda joylashgan ekan. O'zman bunda chiqsa, butun shahar tog'li hammasi ko'rinadi. Oh, shaharning go'zalligini qaranglar. Bebaho. Lekin javo hamas. Bizda ham o'sha Intercontinental Samarqand darvozasi shuman bo'libdi. Mana chap taraf. Yo'l daroshkalardan ichkim o'tirsa ekan, bilasiz. Sizda deyman, bizda hali o'rganishmaganlar.
Naha, aldı infrastruktura bomba geldi. Bize de uşançu. Как настроение? Четко, четко. Oran Aldinho pazarıyor. Aldinho kim yaptı? Yaltırdı o adam. Seriyede ki kelip. Tanık çoğulak gittiler. Tanık bu işlerini tanık. Kelip, çoğulak, kalesle balı uğudup, kip gittiler. Label boys. Ne demek ki hoş geldin? Ben size geldim. Roşan'a geldim. Tuf olayla cevap verelim. Hadi açtık. Label boys çok da bağlı. Sen anest. Operatifin de hamasını çok tıkıkta şimdi aldım. Barsan fanatları grupa Fadjevski. Barsa yuttu, juda oyun. Barsa stili de bo'ldi. Pas. Kontra ataka yo'q. Faqat pas. Azza qildim. Sergey, ещё вопрос. А как Ривальдо отреагировал на встречу с вами? После стольких лет игры вместе с вами, как он отреагировал? Он был рад моей встрече, так же как я. Давно не виделись. Ну, как обычно, обнялись. Больше 2 лет, да, играли с ним? Да, 1,5 года ещё. 1,5 года, да? Lekin Serverga gap yo. Shuncha bizga kelib, yuziga olib, yana oldimizga boya keldilar. Hali sizlar tusunmisizlar deb. Puyolni xafa qilishibdi. Bizga intervyu bermadi. Ha, Puyolni xafa qilgani uchun bu tugilar ko'plab qo'liga yugurib chiqibdi, uni qo'llas xafa qilib qo'yishibdi. Endi intervyu bizga bermadi, berish kerak edi. Mana uyg'ondik, keyingi kun keldi. Sirozin ertalabgan zavtirklarni olmadim, oteldan o'sha chiqib ketdik. Biz mana Jamshid aka bilan qaytib keldik. Alarcha degan joyga tog'iga keldik. Lekin bu yerda hamma joy bulut. Hech narsa ko'rinmayapti. Bu yerda mana bulut usta. Qirg'izistonga ketsa сразу mashga kelinglar bolalar. Boy nomini ko'rdinglar-ku. Filmda maqana. What can you say about like Kyrgyzstan in small words? Beautiful. Beautiful. Yes. Yes. I also like the nature here. Yes. I'm from Uzbekistan, like a neighbor country. Yeah, we're going there next. Really? Yep. To Samarkand or Tashkent? Yeah, both. Wow. Have a nice day and have a nice trip. I'll see you there. Thank you very much. Ani posyet of Uzbekistan. What are you talking about? What's going on? Ani posyet of Uzbekistan, akası. Gulu gulu. Голландия. Holland. Holland. No, it's not the right way. The Holland is only the province. The right way will be Netherlands, because Netherlands it is country. Holland it is just a region. It's just a region. Holland. Holland. Holland, Holland, Sexy Bayern haben man. Первый раз тут. Узбекистана? Да. Узбекистана, первый раз вот? А, бля, ма. Аттедан? Ташкенни өзідан. Ташкенни өзідан, ма? А, сіз че? Андижаннан бля, ма? Йоқ, е?
Qo'llashini nervlar emlar. Sayohatimiz tugadi, nima deysiz endi? Qalay, bir kunning ichida nimalar qilish kerak deysiz? Zo'r bo'ldi. Hammadan yaqin ko'rdim, bu yo'lda ham, Muratda ham, Qirg'iziston prezidenti ham bir mashinada o'tib ketdilar yonimdan. Vau. Vau, ты такой другой. Брат, нападениеле ойнадылар. Zo'run yukalalar yaxshi formada ekanlar. Qirg'izistonligi, tog'lari, daraxtlari, vabshe boshqa joyda. O'rmonlar ham bor ekan bularni o'rtoqlar vabshe boshqa. O'zi menga eng ko'pi o'yinchilar emas. Menga eng ko'pi shu prirodasi yoqdi. Yana nima? Undan tashqari prirodasi, tabiat dedim, odam dedim. Bo'ldi. Ko'p vaqtimiz ham bo'lmadi, ko'p narsa ham yo'q ekan o'zi bu yerda ko'riladigan. Shuncha sekin uyga boramiz, yana kontent qilib, mana shu vloglarimizni oxirgacha ko'rganingizlar uchun rahmat. Keyingi vloglarimiz undan ham qiziq bo'ladi. Shunga kutinglar keyingi vloglarni. Zo'r-zo'r joylarga borib sizlarga ko'rsatamiz.